İngiliz dilini o'rganish uchun 10 ta eng yaxshi kitob. Salom do'stlarim, hozir men sizga o'z tajribamdan kelib chiqib, ingliz tilini o'rganish uchun 10 ta eng sara kitobni tavsiya qilaman. Qani ketdik. Ingliz tilini endigina o'rganayotganlar uchun mening nazarimda eng foydali qo'llanmalardan biri bu Hadaway Beginner kitobidir. Hadaway Beginner kitobining yaxshi tomoni shundaki, bu kitobda shunchaki kerakli grammatika qoidalari va so'zlar, frazalar berilib qolmasdan, bundan tashqari beginner darajasiga mos turli audiolar, videolar va kichik matnlarni ham topishingiz mumkin. Hadaway Beginner kitobini o'qiyotgan paytingizda siz hech ham zerikib qolmaysiz. Shu o'rinda kichik tavsiyam bor. Ko'pchilik menga Instagram orqali yozib, men til o'rganishni endigina boshladim. Qanday qilib mustaqil o'rgansam bo'ladi, deb savol so'rashadi. Mening javobim, agarda imkoningiz bo'lsa, tilni o'rganishni boshlagan paytingizda o'qituvchi bilan birgalikda o'rganing. Chunki eng qiyin narsa biror bir narsani boshlashdir. Boshlanishi doim ham qiyin kechadi. Shuning uchun ham siz tilni beginner va elementary darajalarini o'rganayotganingizda imkoni boricha biror o'qituvchi, tajribali, yaxshi o'qituvchi bilan o'rganing. Chunki boshlang'ich darajalar juda ham muhim. Boshlang'ich darajalar keyingi yuqori darajalarga chiqishingizga asos, fundament bo'la oladi. Hadaway Beginner kitobini tugatganingizdan so'ng siz bu kitobning ikinci bosqichiga o'tishingiz mumkin, ya'ni Hadaway Elementary kitobi. Hadaway Elementary kitobi ham beginner kabi juda ham yaxshi audio, video va reading matnlari bilan birgalikda tuzilgan. Bundan tashqari bu kitoblarda o'z darajangizga mos speaking savollari va speaking mashqlari ham berilgan. Ha, aytgancha, men videoda aytayotgan barcha kitoblarni elektron shaklda Telegram kanalimizdan, ya'ni English Platform Library kanaldan yuklab olishingiz mumkin. Bundan tashqari, Telegramda o'quv markazimiz kanali English Platform va Instagramdan shaxsiy akkauntimga ham obuna bo'lib qo'ying. To'g'ri, Hadaway kitoblari juda ham yaxshi tuzilgan, qiziqarli rasm va videolarga boy kitob, lekin bu kitoblar grammatika, lug'atni o'rganish uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ham elementary bosqichiga chiqqaningizdan so'ng sizga maslahatim Hadaway Elementary kitobiga qo'shimcha tarzda Essential Grammar in Use va English Vocabulary in Use Elementary kitoblarni o'rganishingizni tavsiya qilaman. Essential Grammar in Use kitobi grammatikaga bag'ishlangan elementary darajadagi eng kerakli grammatika qoidalari sodda tilda tushuntirib berilgan, English Vocabulary in Use Elementary kitobi esa elementary darajada kerak bo'ladigan eng bazaviy, eng kerakli so'zlarni chiroyli tarzda ingliz tilida tushuntirib berilgan. Bu kitoblarning mashqlari ham bor. Mashqlarni bajarish orqali albatta grammatika va lug'at bilimingizni boyitib, mustahkamlab olasiz. Elementary bosqichini tugatganingizdan so'ng pre-intermediate bosqichiga o'tamiz. Pre-intermediate bosqichini ham Hadaway kitobidan boshlashni tavsiya qilaman. Hadaway Pre-intermediate kitobi. Chunki yuqorida aytganimdek, bu kitob shunchaki sizga so'z va qoidalarni o'rgatmasdan, mana shu o'rgangan narsalaringizni faol tarzda amalda qo'llashga ham o'rgatib boradi. Hadaway Pre-intermediate kitobi bilan bir vaqtda sizga qo'shimcha Daily Reading Comprehension Grade 5 kitobini ham tavsiya qilaman. Adashmasam bu kitob AQSh maktablarida, Amerika maktablarida 5-sinf o'quvchilarga o'qish darsidan o'tiladigan kitob. Bu kitobda kichik-kichik reading matnlari berilgan. Matnlar turlicha mavzularda juda ham qiziqarli va matnlarni o'qib bo'lganingizdan so'ng esa testlar berilgan. Mana shu testlarni bajarish orqali matnni qay darajada tushundingiz, sizning reading qobiliyatingiz qay darajada oshib boryapti, shularni tekshirib olishingiz mumkin. Sizga maslahatim, pre-intermediate darajasida Hadaway va Daily Reading Comprehension kitoblarini o'qishingiz kerak. Davom etamiz. Keyingi bosqich, intermediate bosqichi. Sekin-sekinlik bilan yuqori darajalarga chiqib boryapmiz. Intermediate bosqichiga chiqqaningizdan so'ng, yana sizga tavsiyam Hadawayning intermediate bosqichidagi kitobini o'qishingiz kerak. Hadaway kitobi juda ham qiziqarli kitob. Bu kitob sizni ingliz tili olamiga olib kirib, tilni yana ham chuqurroq o'rganishingizga sizda qiziqish uyg'ota oladi. Ammo yuqorida aytgandek, Hadaway kitobining o'zi grammatika va lug'atni chuqur o'rganishingiz uchun yetarli bo'lmaydi. Shuning uchun ham Hadaway Intermediate kitobini o'qiyotgan paytingizda unga qo'shimcha tarzda B1 Destination kitobini o'qishingizni tavsiya qilaman. B1 Destination kitobida ham grammatika qoidalari, ham lug'at mavzulari berib borilgan. Mashqlarni to'liq bajarsangiz, testlarni bajarsangiz, bilimingizni anchagina mustahkamlashga yordam beradi.
Bundan tashqari, meni eng yaxshi ko'rgan kitoblarimdan biri, in use kitoblardan biri bu English Vocabulary in use kitobining intermediate darajasidir. Men bu kitobni talabalik paytimda o'qiganman. Mana shu kitobda intermediate bosqichda kerak bo'ladigan eng kerakli so'zlar, iboralar, frazalar yig'ilgan. Albatta bu kitobni ham o'qishingizni tavsiya qilaman. Bundan tashqari eng so'nggi oxirgi tavsiyam grammatika tilda juda ham muhim. Agarda siz IELTS'dan, ayniqsa writing va speaking qismlardan yuqori ball olmoqchi bo'lsangiz, grammatika bilimingiz mustahkam, kuchli bo'lishi kerak. Shuning uchun ham eng so'nggi tavsiyam grammatika bo'yicha bu English Grammar in Use kitobining intermediate darajasidir. Men bu kitobni abituriyentlik vaqtimda, ya'ni universitetga kirishdan oldin, kirish imtihonlariga tayyorlanayotgan paytimda o'qiganman. Juda ham yaxshi ustozim bo'lgan grammatikadan qoida juda ham zo'r, yaxshi o'rgatganlar. Mana shu kitobni deyarli yod olgan edim abituriyentlik paytimda va natijada o'qishga kirayotgan paytimda kirish imtihonida 36dan 36 to'liq topishga muvaffaq bo'lganman. O'sha paytda men imtihon topshirganimda bundan 10 yilcha oldin bizga 36 test savollar beriladi. O'qituvchimning zo'r dars o'tganligi tufayli mana shunaqa yaxshi kitoblarni o'rganish orqali testdan hamma savollarga to'g'ri javob topishga muvaffaq bo'lganman. Shuning uchun ham mana shu videoda aytayotgan hamma kitoblarni o'zim o'rganganman, o'z tajribamdan kelib chiqib sizga ham bo'lishyapman. Bu videodagi tavsiyalarim o'z nihoyasiga yetdi. Videoni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr qadrdonlarim.